Ben hayat Toshkentdan uy aldım. Endi mazza qilib yashayman. Ha, ko'zing go'laymi o'lgura? Uy olsam biroq yetmaysan. Jiyaning o'qishga kirgan. Sani uyini turganda kvartiradan qatnamaydi-ku. O'zini tog'am? Amazon jiyaniman. Studentman. Dadamni armiya o'rtog'imisiz? Uy bir xonada sig'aslarmi? Dadam armiyaga bormadı şekilde. İpodromga sarpa qilgan keluvdinglarmi? Choyni men ichgandan keyin ichvasiz bo'lmasmi? Tog'amni qo'shnisini ukasini o'g'li. Aka, men ham yozyapman-da. O'tirgan joyim qolmadi. Katta olam bo'lsin, jiyanni o'g'li. Qo'zichoq tashqariga qo'yib keting. A shunday qo'zichoqni ko'chaga tashlab bo'ladimi? A bo'ri suri jib ketsa, ertaga aniq sotaman. Buguncha Balkanchada ham tira uradi. Hayda jamlar. Hayda. Toshkentni sendirdim. Bo'ri nima qiladi? Uzun qo'shni adashib. Adashmadingiz dadasi Ammajonning o'g'illari qo'shnilari bilan kelibdi. Abituriyent ekan. Mehmonxonachi? Tog'ingizlar bor. Oshxonachi? Armiyskiy o'rtoqlari bor. Balkonchi? Qo'zichoq bor. Uh! Aytgancha pochta telefon qilgandi. O'ziga 1-2 kunga kvartira topib turinglar dedi. Meva sotgan kelayotgan ekan. Nima? Kelki, dushda joy bor, bo'ladimi? Yo, mana kallamgacha kallamda yashasang bo'ladimi? O'zi bir xonali uy bo'lsa, uyda joy yo'q. O'zim kvartiraga chiqib ketyapman. Uy olmay men o'lay. Qayerga joylashtiraman seni? Qalbiyalashma aka. Yotoqxonaga joylashganman. Siz endi Toshkentdan uy yo'qdi deganiga qanaqa qilib oldi ekan deb so'ragani keldi. Bo'lamdi bolasi achchon chiqib ketdi, xafa bo'lmaysan. Internetga kirsang, onlayn platforma bor. Trading qilsang bo'ladi. Nomi Binomo. Qo'shimcha daromad turshatdan qilaman. Aka, programmangiz zo'r ekan. Kristoshlarim ham olib keldim. Yotoqxonada Wi-Fi yo'q-da, sizkida bor-u. Endi uchoq yotib olib, sizkida trading bosamiz. PPAP